Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan massa, hajm va zichlik to'g'risida suhbatlashamiz. Va jismlarning zichligini qanday usul bilan aniqlash mumkinligini o'rganib olamiz. Massa bu jismning inertligini ifodalovchi fizik kattalik hisoblanadi. Tabiatda asosan jismlarning massasini o'lchash uchun tarozi qurilmasidan foydalanamiz va ko'rib turganingizdek, bugungi hozirgi kunda eng ko'p qo'llaniladigan tarozilardan birisi bu elektron tarozi hisoblanadi. Tarozilarning turlari ko'p, har xil turdagi tarozilar mavjud. Shu hozirgi kunda esa elektron tarozilar ko'p qo'llanilmoqda. Massaning ikki xil turga ajratishimiz mumkin, ya'ni inert massa va gravitatsion massalarga. Inert massa bu jismlarni harakati tufayli aniqlanadigan, ya'ni jismlarning harakatlanishi natijasida, ya'ni harakatlangan harakat qonunlari yordamida aniqlanadigan massa hisoblanadi. Misol uchun Newton qonunlari yordamida jismlarning massasini topadigan bo'lsak, bu ularning inert massasini hisoblagan bo'lamiz. Agar tortish usuli bilan, ya'ni jismlarning o'zaro tortish kuchi orqali jismlarning massasini aniqlaydigan bo'lsak, u holda bunday massaga gravitatsion massa deb nomlaymiz. Endi tortish usuli bilanmi yoki boshqa usul bilan aniqlanadigan inert massa bilan gravitatsion massalar, bular bir-biridan farq qilmaydi. Massani M harfi bilan belgilaymiz. Massaning formulasi M barobar rho ko'paytirilgan V deb topiladi. Bu yerda rho jismning zichligi, V esa jismning hajmi hisoblanadi. Massaning birligiga keladigan bo'lsak, massaning birligi asosiy xalqaro birliklar sistemasidagi birligi kilogram. Va u quyidagicha belgilanadi. Massani bundan tashqari gram, milligram, tonna va shunga o'xshash bir nechta birliklari mavjud. 1 gram 1 bo'lingan 1000 kilogramga teng. Yoki bo'lmasa buni boshqacha qilib yozadigan bo'lsak, 10 darajasi minus 3 kilogram ko'rinishida yozamiz. Demak, bundan xulosa qilishimiz mumkinki, gramdan kilogramga o'tishimiz uchun 1000 ga bo'lishimiz kerak ekan. Milligramga keladigan bo'lsak, 1 milligram teng bo'ladi 1 taqsim 1 million kilogramga. Endi bunu soddaroq ko'rinishda yozadigan bo'lsak, 10 darajasi minus 6 kilogramga teng bo'ladi. Ya'ni milligramdan kilogramga o'tishimiz uchun biz 1 millionga bo'lishimiz kerak yoki 10 darajasi minus 6 ga ko'paytirishimiz kerak bo'lar ekan. 1 tonna qisqacha T harf bilan belgilan, 1 tonna bu 1000 kilogramga teng. Ya'ni tonnadan kilogramga o'tishimiz uchun 1000 ga ko'paytiramiz. Umuman olganda, asosiy hisob kitoblar kilogramda hisoblanishi kerak. Ya'ni biz gramdan, milligramdan va tonnadan kilogramga o'tib hisoblaydigan bo'lsak, demak, massani qiymatini aniq hisoblashga erishamiz. Endi ikkinchi tushunchaga o'tadigan bo'lsak, bu tushunchamiz zichlik tushunchasi. Zichlik bu hajm birligiga to'g'ri keluvchi massaga zichlik deyiladi. Zichlikni rho harf bilan belgilaymiz. Rho barobar m bo'lingan v ifoda bilan aniqlanadi. Suyuqliklarning zichligini rasmda ko'rib turganingiz kabi, suyuqliklarning zichligini
areometr yordamida aniqlandi. Ya'ni bu areometr degan qurilma shisha naychaga o'xshagan, shisha kolbaga o'xshagan shaklda bo'ladi va uning ostiga turlicha yuklar joylashtirilgan bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, mayda metal sharchalar qo'yilgan va bu naychaga o'xshagan, mana mezurkaga o'xshagan, misol uchun nozik naychani mana shu yuqori qismida, mana termometrga ham o'xshab ketadi. Yuqori qismida darajalar ko'rsatilgan, suyuqlikka botirganimizda bu cho'kadi va shu cho'kkan joyida qandaydir bir sonni ko'rsatadi. Ana shu son, demak, bu suyuqlikning zichligini ifodalaydi. Endi boshqa, misol uchun qattiq jismlarning zichligini aniqlashimiz uchun, demak, biz jismning massasini va uning zichligini va uning hajmini bilishimiz kerak va mana shu formula yordamida, ya'ni ρ barobar m taqsim v formula yordamida biz, demak, zichligini, qattiq jismlarning zichligini aniqlashimiz mumkin. Ana endi zichlikning birligiga keladigan bo'lsak, ρ ning birligi formuladan kelib chiqadi. Massaning birligi kilogram, hajmning birligi metr kub. Demak, zichlikning birligi kilogram taqsim metr kub bo'ladi. Bundan tashqari zichlikning birliklarini yozishimiz mumkin. Demak, suratda massaning birliklari keladi. Misol uchun gram, milligram, kilogram, tonna. Maxrajimizda esa hajmni birliklari kelishi mumkin. Masalan, millimetr kub, desimetr kub, santimetr kub, litr, metr kub va hokazo. Demak, zichlikning, demak, yagona birligi kilogram taqsim metr kub deb o'ylamaslik kerak, chunki massaning ham bir nechta birliklari mavjud, hajmning ham bir nechta birliklari mavjud. Ularning xohlagan bir kombinatsiyasi, demak, suratda massaning birligining xohlagan birisi, maxrajda esa hajm birligining xohlagan birisi qatnashishi mumkin. Endi eng ko'p ishlatiladigan zichlikning birliklaridan biri bu 1 gram taqsim santimetr kub hisoblanadi. Buni endi masalalarni ishlaganda, umuman olganda hisob-kitoblarni bajargan paytimizda kilogram taqsim metr kubga o'tib hisoblashimiz kerak. Ana gramni kilogramga o'tsak, 10 darajasi minus 3 kilogram bo'ladi. Santimetr kubni metr kubga o'tsak, 10 darajasi minus 6 metr kub bo'ladi. Endi buni qisqartirib yuboradigan bo'lsak, soddalashtirsak, demak, bu bilan buni soddalashtiradigan bo'lsak, 10 darajasi 3 kilogram taqsim metr kub degan ifoda hosil bo'ladi. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, gram taqsim santimetr kubdan kilogram taqsim metr kubga o'tishimiz uchun mingga ko'paytirishimiz kerak ekan. Misol uchun, ρ muzning zichligini yozadigan bo'lsak, 0,9 gram taqsim santimetr kub deb ifodalasak, endi uni kilogram taqsim metr kub bo'lish uchun mingga ko'paytiramiz, ya'ni 1000 kilogram taqsim santimetr kub, kechirasizlar, kilogram taqsim metr kubga aylanadi. Ana bu ko'rib turganlaringizdek zichlik edi. Demak, zichlik degani, yana bir takrorlab o'taman, hajm birligidagi massaga zichlik deyiladi. Ana endi keyingi tushunchaga o'tadigan bo'lsak, ya'ni hajm tushunchasi. Hajm bu jismlarni fazodagi vaziyatini aniqlovchi kattalik hisoblanadi, ya'ni 3 o'lchovli kattalik. Hajmni formulasiga keladigan bo'lsak, v barobar m taqsim ρ formuladan foydalanib jismlarning hajmini aniqlashimiz mumkin. Hajmning birligi, asosiy birliklardan birisi bu. Hajmning asosiy birligi
metre kub hisoblanadi. Endi buni boya aytganimizdek turlicha birliklari bo'lishi mumkin. Misol uchun litr, santimetr kub, desimetr kub, yana qanday millimetr kub ham bo'lishi mumkin misol uchun va hokazo. Endi shularni ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak u hisoblagan paytimizda metr kubga bularni demak hisob kitob qilganimizda metr kubga o'tib hisoblash biz uchun qulay hisoblanadi. Misol uchun 1 litr 1 desimetr kubga teng. Bu ham bo'lsa 10 derajasi minusdan 3 metr kubga teng bo'ladi. Ya'ni litrdan metr kubga o'tishimiz uchun mingga bo'lishimiz kerak bo'ladi. 1 santimetr kub. 1 santimetr kub. 1 santimetr kub deganimiz, demak 1 10 derajasi minusdan 6 metr kub hisoblanadi. Ya'ni santimetr kubdan metr kubga o'tishimiz uchun 10 üstü minus 6'ya köpaytirishimiz kerak. Desimetr kubni mana bu joyda ko'rdik. Mana 1 litr 1 desimetr kub. Endi millimetr kubga keladigan bo'lsak, 1 millimetr kub deganimiz, demak 10 derajasi minusdan 9 metr kubga teng bo'ladi. Bularning hammasi mana desi, milli, santi degan demak tushunchalardan foydalangan holatda o'tib olyapmiz bularni. Demak, asosiy birlik ya'ni metr kubga. Endi hajm deganda, demak yana asosiy shakllarning hajmlari ham mavjud. Asosiy shakllarimiz. Bu asosiy shakllarimizga nimalar kiradi? Masalan, eng ko'p ishlatiladigan shakllardan birisi kub shaklidagi jism bo'lsa. Kub shaklidagi jismning hajmini aniqlashimiz uchun, misol uchun mana shunaqa shakldagi jism berilgan bo'lsa, demak bu jismimizning barcha tomonlari a-ga teng bo'ladi. Endi bu jismning hajmi v barobar a kub deb topiladi. A kub. Endi bu jismning to'la sirtini topadigan bo'lsak, s to'la sirti 6 a kvadratga teng bo'ladi. Chunki kub degani, demak uchala tomoni ham, ya'ni uchala qirrasi ham bir-biriga teng bo'lgan paralel shakldagi jismni misol qilishimiz mumkin. Misol uchun bizning xonamizni eni, bo'yi va balandligi bir-biriga teng bo'lsa, demak bizning xonamiz kub shaklida bo'ladi. Endi undan keyin ko'p tarqalgan jismlardan birisi shar shaklidagi jism. Shar. Demak, shar shaklidagi jism mana shu ko'rinishda bo'ladi taxminan. Sharni demak radiusi r'ga teng bo'lsa, sharimizning radiusi r'ga teng bo'lsa, uning hajmi v barobar 4 taqsim 3 pi r kub ifodadan hisoblanadi. Endi sharning to'la sirtiga keladigan bo'lsak, u 4 pi r kvadrat formuladan topiladi. Endi undan keyin yana ko'p tarqalgan shakllarimizdan birisi silindr shaklidagi jism, silindr. Silindr. Silindr demak silindr yoki sim deyishimiz mumkin. Yani silindr shaklidagi jism mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Endi bu silindrimizni balandligini h desak va asosining radiusini r deydigan bo'lsak, r'ga teng bo'lsa, bu silindrimizning hajmi v barobar pi r kvadrat ko'paytirilgan h ifodadan topiladi. Endi bundan tashqari paralelepiped, konus,
kesik konus, piramida va hokazo shunga o'xshagan turli shakllar mavjud. Demak, bu shakllarni ham matematik formula kitoblardan yoki bo'lmasa matematik kitoblardan yoki boshqa turli xil internet manbalardan ham ularni hajmlarini aniqlab olishingiz mumkin. Endi qattiq jismlarni zichligini qanday qilib aniqlashimiz mumkin? Shu to'g'risida gaplashadigan bo'lsak. Demak, qattiq jismlarni zichligini aniqlashimiz uchun bizga quyidagi buyumlar kerak bo'ladi. Quyidagi jismlar kerak bo'ladi yoki quyidagi qurilmalardan foydalanamiz. Birinchi qurilmamiz bu tarozi. Tarozi, ya'ni 0,1 gram aniqlikda o'lchay oladigan elektron tarozi kerak bo'ladi bizga. Bundan tashqari zichligi aniqlanishi kerak bo'lgan turli xil qattiq jismlar va ingichka sim qattiq jismlarni demak ushlab turishimiz uchun va menzurka kerak bo'ladi. Menzurka. Endi bu laboratoriya ishini bajarishimiz uchun avval tarozi yordamida qattiq jismlarning zichligini aniqlab olamiz. Qattiq jismlarning massasini aniqlab olamiz tarozi yordamida. Va menzurkaga suyuqlik solamiz va suyuqlikning aniq hajmini aniqlab olamiz. Suyuqlikning aniq hajmini aniqlaganimizdan keyin sim yordamida qattiq jismni menzurkaga botiramiz. Va Arximed qonuniga ko'ra suyuqlikka botirilgan qattiq jism o'zining hajmiga teng bo'lgan suyuqlikni siqib chiqaradi. Natijada menzurkadagi suyuqlik sathi yuqoriga ko'tariladi va misol uchun avval 500 da turgan bo'lsa, qattiq jismni tushirganimizdan keyin 800 ga chiqib oladigan bo'lsa, demak suyuqlikning sathi 500 dan 800 ga ko'tarildi. Demak bu qattiq jismimizning hajmi 800 dan 500 ni ayirib aniqlab olamiz, ya'ni 300 ga teng bo'ladi. Endi buni birligi, misol uchun litrda yoki metr kubda yoki millilitrda ekanligi menzurkaning mana shu joyida o'zi ko'rsatilgan bo'ladi. Nimaga tengligi, o'shanga qarab demak hajmni, qattiq jismning hajmini aniqlab olamiz. Va ana qattiq jismimizning massasini tarozida o'lchadik va uni hajmini menzurka yordamida aniqladik va bu jismning zichligini demak ρ barobar m taqsim v formula yordamida hisoblab olaveramiz. Mana bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.